Bizaga mana bunaqa chiroyli komplektli kelgan. Qaranglar, ranglarini chiroyliligini. Bu komplektimiz S чашка da 75, 80, 85 razmerlarda. Qarang chiroyliligini buni. Mana oldilarida setka, ko'kragi mana bundan toshib ketadi degan ayollar uchun. Yana buni bundoq ochsa ham bo'ladi. Mana ko'ryapsizlarmi? Buni hattoki bola emizadiganlarga ham bemalol yaxshi ishlatsa bo'ladi. Judayam chiroyli mantlarga окантовка lar qilingan. Mana bu сердечка larni qaranglar go'zalligini. Mana toshlar bilan bezatilgan сердечка lari. Mana yonlari setkada. Judayam setkasi ham yaxshi, плотный setka. Ikkita застежка li, ichlari oddiy porolon. Juda тоненький ham emas, push-up ham emas, lekin chuqur чашка. Kiyganda judayam chiroyli turadi. Ko'krakni shundoq o'rab oladi. Trusiklari mana bunaqa slip usulida tikilgan, ko'ryapsizlar? Orqasi ham mana bunaqa oddiy setkada. Judayam chiroyli turadi. Ranglarini ko'ryapsizlar, mana. Qizil qora, oq qora, qop qora, qip qizil, oppog'ini qaranglar chiroyliligini. И yana розовый qora. Yana bitta бежевый rangi bor, bugun qolmabdi, qizlar. Чисто бежевый rangi ham rosa chiroyli. Sizlarni do'konda kutib qolamiz.